shaxsiy himoya niqobida bo'lishlari talab etiladi. Ushbu tartibga amal qilinmagan taqdirda ma'muriy javobgarlik belgilanadi. O'zimizni aniq yo'l yo'riqlarimizni topguncha bu jarayon ham kerak jarayon. Maska taqqaningizda, o'zingizni ehtiyot qilganingizda, shaxsiy gigiyenik vositalaringiz o'zingizniki bo'lganda, tez-tez qo'l yuz yuvganda sizni qiladigan ishingiz sizga yuqish ehtimolini pasaytirish. Bu pandemiyani ichida. Karantinni o'z maqsadi nima? Muloqotni kamaytirish. Shu bilan kasal yuqmasligiga erishishimiz mumkin bo'ladi. Karantin davrida sizlarni ham xonadon-xonadon yurishingiz murakkab. Yaxshimisizlar? Prezidentimizni sizlarga bo'lgan e'tiborlari, mana hokimlarimiz ularni topshiriqlarini bajarib, mana sizlarga xizmat qilishayapti. Rahmat. Tomorqada ishlashinglar marhamat. U yerda hech kim bir-biriga yuqmaydi. Ishinglarni qilib yurasizlar o'zingizlar oila uchun, lekin ko'chaga chiqish kerak emas. Voy to'rayman Nargiza. Olib kelur. Aha, xursandmisiz? Albatta xursandman. Xohlasa, markazda ko'paysa. Rahmat sizlarga. Qutlu bo'lsin, oilangizga bu baraka olib kirsin. Bu baraka deyiladi. Nima moliyaviy asos qayerda bu yerda buna? Bizda endi tuman yaxshi bilasiz, asosan qishloq xo'jaligiga ixtisoslashgan tuman. Bizda chorvadorlarimiz juda ham ko'p. Biz masalan, boya ham savol berdingiz, haqiqatan biz buni birovni majburlamaymiz, boshqa emas. Mana bugungi kundagi pandemiya ketayotgan bir paytda o'zlari tashabbus bilan chiqyapti. Chorvadorlar. Ularga yer berilgan, ularga fermerlar demagan. Fermerlar, chorvadorlarimiz o'zlari tashabbus bilan chiqyapti. Ularga shunaqa sharoit yaratildi, arzon resurslar, kreditlar, yerlarimizdan foydalanishyapti. Ular o'zlari ixtiyor bilan nima qilishadi. Shuning uchun bunaqa nimalarimiz ko'p, mana kecha ham beg'araz yordam berishyapti. Aynan o'sha kambag'allikdan chiqarish bo'yicha bizni mahallalarimiz ishlashyapti. Haqiqatan nochor o'sha daromadi kam bo'lgan, muhtoj bo'lgan oilalarga yordam qilishyapti. Saxovatpesha insonlar. Daromadi ko'p bo'lgan insonlar o'zini yonidagi qo'ni qo'shnisi uchun nochoriga yordam berish, ularni oilasiga daromad olib kirishdagi bu bizning mamlakatimizda, millatimizda qadriyatlarimizga xos bo'lgan o'sha amallarni bajarayapmiz.